Bitta ko'p-ku. 10 mingni yo'l kirangizga, 20 mingni muomalangizga. Yaxshi kunda ko'rishaylik. Mayli, sog' bo'ling, aka. Hop. Ha, xotinini duosini olib ko'chaga chiqqan kishini Xudo o'nglar ishini. Alloh barakasini bersin. Adasi, Hop. sovug'am tushib qoldi. Qo'shnini kelini 110 mingdan xalat olib kelib sotayotgan ekan. Bitta o'zimga yoqqanini olib qoluvdim. Erimlardan so'rab ko'raman. Agar sharoitlari bo'lsa olaman deb. Olib qolgan xalating sani o'zingga yoqdimi? Yoqdi, issiqqina kiyib yurardim. Bu yoqqa kel, onasi. Ma, o'zingga yoqqan rangidan ikki xil qilib ol. Voy adajonisi, rahmat. Qani ilohomin, siz menga biri berdingiz. Allohim sizga mingi bersin, adajonisi. Allohu akbar.